Azmin gap gapirmasinlar, siz 3-chi marta savol beryapsiz-da. Men siz savol berdingiz, men savolingizga javob beray. O'zbekiston tumanida yeypan g'alla klasteri ish faoliyatini to'xtatdi. Yetda yotgan qanaqa sifatsiz o'g'itlarni olib kelib, qimmat narxlarda bizga chayqovchilik yo'li bilan o'tkazdirgan ekan. Siz asabiylashyapsizmi? Savolingizni asabiylashmang. Hamil ismini so'rasam, yo'q, hamil ismini deyapsiz, dolshim dasman deyapsiz-da. Ozginagina yoqilg'iga 10 tondanmi 15 tondaga pul o'tkazishyapti-da, lekin sotgan yoqilg'ilari ko'p bo'lib chiqyapti. Buni qayerdan olishyapti? Asabiylashmang, men sizga aytayapman, ogohlantiryapman. Siz bilan prokuratura xodimlari shug'ullanadi. Men sizga Jinoyat protsessual kodeksi 322-325 modda talablariga asosan noroziman. Yaypan shahar, bozor Yaypan mahalla fuqarolar yig'ini Obodon ko'chasi 130-330 uy degan manzil umuman Yaypan shahrida mavjud emas. Qorol Obodon ko'chasi 130 uy. Shunaqa adres bormi mahallangizda? Yo'q. Bunaqa adres yo'q. Obodon ko'chasi 130 uy yo'q bunaqa. Bunaqa klass. Adres ne to beryapti, lekin o'sha Qo'shqaraqa aka aytgan klaster ham bizda yo'q. Sifatsiz yasama mineral o'g'itlar ko'payib ketdi. Bu bo'lsa yerda aldash, dehqonda aldash, xalqda aldashdan nariga o'tmayapti. MFI meniki Obodon ko'chasi degan ko'cha menda yo'q. Umuman unaqa ko'chani o'zi yo'q. Yo'q, unaqa ko'chani o'zi yo'q. Antikorrupsiya. Assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli yuqoridagi insofli rahbarlar, sizlarga bir murojaatimiz bor edi. O'zbekiston Respublikasi Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan antikorrupsiya ommaviy axborot vositasining muxbirlariga, ya'ni bizga kelib tushgan murojaatga asosan biz bu yerga keldik. Hozir fermerlarimizni o'sha noroziligi bugungi kunda ularga nisbatan bo'layotgan nohaqlik, ularning haqqiga bo'layotgan xiyonatdan kelib chiqib murojaat qilishganda kelib o'rgandik. Bugun mana kuni bilan surishtiruv ishlarini olib borib, butun tashkilotlarga hammasi bilan borib uchrashib, gaplashdik. O'zimizning qo'limizda bir qator o'sha suhbat qilgan jarayondagi isbot dalillar, surishtiruvlar natijasi bor. Buni albatta hozir suhbatdan keyin ko'rasizlar. Qanaqangi adolatsizlik yoki da bir bo'yotgan jarayon haqida mana o'zingizlar ham bo'yotgan holat bo'yicha nimadan norozisizlar? Nimaga murojaat qildinglar? Holat qanaqa bo'yotdi? Mana mana shuni to'liq eng kerakli asosli joylarini aytsanglar, mana undan keyin biz surishtiruv ishlarimizni yana davom ettiramiz. Men Olmos chanoqlar fermer xo'jaligi rahbari Dilorimxon Sultonova bo'laman. Meni murojaatim haqiqatda biz murojaat qildik antikorrupsiya ommaviy axborot vositalariga. Shunga majbur bo'ldikki, o'zimizni tumanda, viloyatda yechilmagandan keyin muammolar biz respublikaga chiqishga majbur bo'lyapmiz. Hozir dalada eng qimmatli vaqt ketyapti. Chunki bahorgi ishlarni davom ettirishimiz kerak, hali ko'chat ekishimiz kerak, dalalarni atroflarini chiroyli qilishimiz kerak. O'tlardan tozalaydigan paytda biz sutma-sut sarson bo'lib, qishloq xo'jaligi ishlariga umuman vaqt ajratolmayapmiz. Ishchilarimizni borib xabar ololmayapmiz. Nimaga? Chunki bizi tumanda, viloyatda shu muammolar yoritilmayapti. Bizga umuman yordam berilmayapti. Bizi shu tumanimizda 2022 yil davomida faoliyat yuritgan Yaypan Baraka g'alla MCJ g'alla klasteriga nisbatan bizi ancha e'tirozlarimiz bor. Bu g'alla klasteri bizi planni bajarmaganlik, shartnomani shartlarini bajarmaganlik aybini qo'yib turib bizi sudga bergan. Endi sud davomida biz shug'ullandik. Bular kim? Qaytdan keldi bu klaster bizga qanaqa ayib qo'yyapti? Biz shartnomalarni o'sha paytdagina o'rgandik. Chunki bizga har yili shartnomalarga quruq qog'ozga pechat bostiriladi-da, biz shartnomani hatto shartlarini ham o'qib chiqishga vaqtimiz bo'lmaydi. Shartnomani yaxshi ham telefonga rasmga olib olgan ekanmiz, o'shandan ko'rdikki, bizni bular nimada ayiblayapti deb har tomonlama tekshirdik. Bular tekshiruvlarimiz natijasi shuni berdiki, bular o'zi
hatto manzili ham bularni izlab bordik, aksverkalar qilaylik. Biz aybimiz nimada? Shuni ko'rsatib beringlar deb turib borsak, manzilini ham topolmadik hatto. 3-4 martalabdan borib qaytib keldik. Erta hech qanaqa bunaqangi manzil yo'q. Manzillari noto'g'ri ko'rsatilgan ekan. Endi undan keyin bular sud jarayonida sudga berishdi, biz kirdik. Sud jarayonida biz o'zimizni vajlarimizni sudga taqdim qildik. Hatto bu insonlar bu yerda ishlamasligi, yaypan baraka g'allar MCJ'da faoliyat yuritayotgan, yo bo'lmasa o'sha odamni ishonchli vakil sifatida sudda qatnashgan insonlarga o'zimiz savol berdik. Siz bu tashkilotda qachondan beri ishlaysiz? Bizning maqsadimiz shu odamdan bu tashkilot to'g'risida axborot olish edi. Lekin u odam men bu nimada ishlamayman, aloqam yo'q bu tashkilotga dedi. Oldin ham ishlamaganmisiz? Ham oldin ham ishlamaganman deyapti. Biz sudda sud raisiga e'tiroz bildirdikki, bu odam hech qayerda bu aloqasi bo'lmasa bu Yaypan Baraka g'allayim chijiga nima qilib o'tiribdi bu odam betda degan savolni berdik. Sudya janoblari bizi gapimizga quloq ham solmadilar, bizi e'tiroznomamizni protokolga tikmadilar ham. Endi mayli, bular betda ishlamaydigan bo'lsa tashkilotni asosiy hisoblan asosiy moliyaviy hujjati hisoblangan hisob varaq faktura. Ilgari SSR davrida ham fakturasiz narsa berganligi uchun jinoiy javobgarlikka tortilgan har qanaqa tashkilot rahbari. Mana hozir o'sha hisob varaq fakturalar bizga berilmadi. 2022 yilda tashkil topgan g'alla baraka klasteri biz bilan shartnoma qilgan paytida biz ulardan bo'nak to'lov so'radik. Chunki vazirlar mahkamasini Moliya vazirligi qoshidagi qishloq xo'jaligini qo'llab-quvvatlash jamg'armasini qishloq xo'jaligini xarajatlarini qoplaydigan imtiyozli krediti borligini bilamiz. O'sha kreditlar har yil kelardi. O'sha kreditlardan biz qisman bo'lsa ham foydalanardik. Lekin o'sha kreditlarni biz bonak sifatida bulardan talab qildik, so'radik. So'ragan paytimizda bular bizga yo'q, hali bu kredit mablag'lari bizga yetib kelmadi deyishdi. Undan keyin agar dalada ishlatib turadigan bo'lsalaring, o'g'itlarimiz bor, yoqilg'i moylash materiallarimiz bor, shulardan foydalanib turishlaring mumkin, sizlarga yordam beramiz deyishdi. Biz bularni gapiga ishondik. Dala qarab turmasligi uchun, ekinda o'sha vaqtida qarash agrotexnik tadbirlar uchun bizga o'ta zarur bo'lgan mahsulotlarni bulardan oldik. Olayotgan paytimizda aytdik, bularni narxi qanaqa bilsak bo'ladimi? Nimaga bularga faktura bermayapsizlar? Biz narxini bilaylik bularni. Biz ertaga xarajatga tushib qolmasligimiz kerak. Bug'doyni narxini shuncha arzon qilishimiz kerak, bizdan prezidentimiz shuni talab qilishyapti degan maqsadda so'raganimizda, ot bilan tuya bo'larmidi? Biz buni birja narxida beramiz. Faqat 10% o'zimizni yukladi, tushirdi xarajatlarimizni qo'yib beramiz. Xolos, bemalol olaveringlar degan quruq va'dalariga ishonib, biz ulardan mahsulotni ola boshladik. Lekin mana to'lovsizlar kelgan unga. Endi biz o'sha mahsulotlarni olganimizdan keyin bizga hisob-varaq fakturani talab qildik. Hisob-varaq faktura berilmadi. Bizga ichki tartibda yuritiladigan buxgalteriya qonunlariga muvofiq ichki tartibda yuritiladigan yuk xati bilan chiqarib yuborildi. Biz olib ketdik, ularni ishlatdik. Hatto o'sha bug'doyni topshirib bo'lganimizdan keyin, davlatga topshirib bo'lganimizdan keyin hisob-varaqlar bizni buxgalteriyamizga bizni hech qanday xabarimizsiz jo'natilgan onlayn tartibda. Biz buxgalterlarimizga o'sha hisobotlarni topshirish uchun oyma-oy tasdiqlash uchun bizni yo'qligimizdan foydalaning deb ishonib topshirib qo'ygan imzolarimiz bilan elektron imzolarimiz bilan uni tasdiqlab olgan buxgalterlar. Kimmi ishchisi o'zi? Buxgalter kimmi ishchisi? Buxgalter bizni ishchimiz. Siz firmangizda buxgalter bo'lib ishlaydimi? Ha, u bizni firmamizda buxgalter bo'lib ishlaydi. U nimada? Bularni o'zi aslida fermerlar kengashi tarafidan qo'yilgan bu buxgalterlar. Fermerlar kengashidan oylik oladi bular. Biz ham qisman bularni taqdirlab turamiz, chunki bularni oyligi ozgina bo'lganligi uchun bularga nega u sizlarni ishchingiz emas? Biz ishchimiz emas. Fermerlar kengashini fermerlar kengashi buxgalterlar. Lekin sizlarni ham buxgalteriyalar yurgizganligi uchun elektron kulichilarni imzoyilarni ishonib topshirib qo'ygan. Hisobot uchun topshirib bergansizlar. Chunki biz vaqti bemahal. Qarang, bitta tushunish kerakda odamlar ham, hamma rahbariyat ham. Mana elektron imzoni berdinglar, sizlar bug'doy olib ketdinglar, to'g'rimi? Endi bug'doyga xohlagan narxini qo'yib, klaster bilan o'sha kengash, fermerlar kengashi qimmatroq, qimmat narxda qo'yib turib, siz elektron imzoingizdan foydalangan holda, ular o'zlari tasdiqlab
o'sha summani kelib chiqarishdi, to'g'rimi? Bugungi kunda sizlarni bo'yningizga qo'yayotgan qarzdorlik, ya'ni qarzdorlik. Shunaqa bo'lganmi? Shunaqa bo'lgan. Hozir bular bizga qimmat mahsulotlarni o'tkazganligi oqibatida bizning bug'doylarimizni tannarxi 70-80% ga ko'tarilib ketganda biz zararga botib qolishimizga to'g'ri kelgan. O'sha shunga sabab bo'lyapti. Chunki bular bizni sun'iy ravishda bankrotlikka olib keldi desak ham bo'laveradi. Nimagaki biz bularga boshida aytganmiz, qimmat emas mo'g'itlaring, tek qimmat emas degan. Endi bular bizga o'sha paytda aytganki, bizning pulimiz yo'q, shu mahsulotlar bor degan, lekin yolg'on gapirganini biz haqiqatda suddan iltimos qildik. Bularning hisob varaqlarini bizga sud orqali olib berishgandan keyin bilsak, bularga biz bilan hatto shartnoma qilmasdan oldin bular g'arazlik niyatda 44 milliard pulni hisob raqamiga tushirib olib, qaysidir respublikani qaysidir burchagida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlariga pullarni o'tkazdirib, yetta yotgan qanaqa sifatsiz o'g'itlarni olib kelib, qimmat narxlarda bizga chayqovchilik yo'li bilan o'tkazdirgan ekan. Endi mana ularni hozir bilyapmiz endi. O'shalarni hozir oxiriga yetyapmiz bu masalalarni, lekin sud bizni eshitmayapti. Umuman eshitishni xohlamayapti ham sud. Bitta narsani ushlab olyapti. Sizlar nimani fakturani tasdiqlab bergansizlar, o'zlaring xohlab tasdiqlagansizlar, sizlarni hech kim majbur qilmagan. Lekin buni olib qarasangiz, tiyinlab yig'ilgan byudjetni puli 3ta odam hech qayerda ishlamasa, bu bir don kaminat bo'lmasa, donni maydalaydigan bularni uskunalari bo'lmasa, donni saqlaydigan omborlari bo'lmasa, hatto o'zini ish yuritish ofisi ham bo'lmagan 3ta 4ta odamga shuncha davlatni 44 milliard pulini berib qo'yib, ular cho'ntagi uchun foydalanib ertaga nima to'lab qo'ysa, 1 yil, 1 yarim yil davomida bu pul qancha fermerni nimasiga yarar edi, xarajatlarni kamaytirardi, bozorda un mahsulotlari, don mahsulotlari narxi arzonlashgan bo'lardi. Lekin shunga qaramasdan o'zlari bizni sun'iy ravishda botqoqlikka botirib turib, yana bizni bug'doy mahsulotimizni tannarxdan ancha ham kam olyapti. O'sha kam olishini evaziga biz qarzga botyapmiz. Endi buni ishlatib bo'lib, o'zlarining cho'ntaklarini to'ldirib olib, bizni oxirgi nonimizga ham ko'z tikib, bizni sudga berib, butunlay bankrot bo'lishimizga sabab bo'lyapti. Bankrotlik sari yetalayapti bular. Endi qarang, mana shartnomada ikkita tomonning majburiyati bor. Sudda sizlar ham albatta, masalan o'sha kam foyda ko'rganinglar yo ko'proq, masalan o'sha deylik bu yil masalan o'sha o'zingiz belgilangan yeringizda 100 tonna bug'doy olmoqchi bo'ldingiz, lekin siz deylik 60 tonna oldingiz. 40 tonna kam oldingiz. Kam oldik. O'shanga klasterni ham qanaqa qilib o'zini vazifasi bor edi oldingizda bajaradigan. Bug'doy bilan ta'minlash, yerni o'g'itlari bilan sifatini oshirish masalasida, to'g'rimi? Ana shu masalalarda klaster yetarli darajada vaqtida sizlarga hamma narsa bilan ta'minladimi yo'q? Yo'q. O'sha bizga qimmat o'g'itlarni o'tkazishganicha bir yo'la yangi 2022 yilda o'sha fosforli o'g'itlarni berishdi, uni soldik. 23 yilda mart oyiga o'tibgina bizga yana boshqatdan karbamid mahsulotlarini berishni boshladi. Biz suv yetarli emasligi, suvdan qiynalayotganligimiz, hamma agrotexnik tadbirlar bajarilgani bilan suv bo'lmasa, hamma nimamiz suvga oqib ketishligi, mehnatimiz bekor bo'lib qolishligi uchun xat bilan hokimiyatga chiqdik. Bu g'alla klasterni rahbariyatiga murojaat qildik. Murojaatimizga asosan mutaxassislarni jo'natishdi, borib ko'rishdi ko'zlari bilan suvni ta'minotini, og'irligini. Lekin o'shanaqa bo'lsa ham hech qanday yordam bo'lmadi. Suvni bilan ta'minlash kimning bo'ynidagi vazifasi? Bu hokimiyatning vazifasi bo'lishi kerak, suv bilan ta'minlash. Ya'ni shu O'zbekiston tumanini hokimiyatini. Chunki biz yerni ijaraga olayotganimizda ijara shartnomamizda yozilgan. Suv bilan ta'minlash hokimiyatning bevosita vazifasiga kiradi. Endi hokimiyatni bizga bergan javoblari shu bo'ldiki, suv navbatida kelsa sizga suv beriladi. Bu javobni men javob o'rnida qabul qila olmayman. Chunki bizga o'sha borib joyida o'rganib, ishchi guruh tashkil qilib, biz qancha zarar ko'ryapmiz suvsizlik oqibatida. Bizga birinchi bonus to'lovlari berilganda shu klaster tomonidan berilmagan yordamlar, agar o'shalar o'zimizni mablag'imizni o'zimizga berishganda, davlat tomonidan berilgan imtiyozli kreditlarni hech bo'lmasa 50%ini berilganda ham biz qo'shimcha suspenziyalar chochib turib, o'sha holatni bartaraf qilishga harakat qilgan bo'lar edik. Yo bo'lmasa qo'shimcha oziqlantirish turib bo'lsa ham hosildorlikni yana ham oshirishga harakat qilardik, ishchilarga ish haqi berardik, ishchilar ham jon dilidan ishlagan bo'lardi, tomchilab yig'ilgan suvni ham joy-joyiga sarflagan bo'lardi, lekin bizga o'sha yordamlar berilmadi. Klaster ustidan ham sizlar da'vo ariza kiritishingiz kerak, obязательно, chunki u ham o'zining majburiyatini
Bajarmagan. Bajarmagan. O'sha bug'doy bergan bo'lsa, sizlarga masalan urug' bergan bo'lsa, uni ham ikki barobar qilib, mamna qilib, aldo yo'li bilan sizlarni elektron imzolardan foydalangan holda sizlarni o'sha qonunni yaxshi bilmasligingizni yoki-da bir ishonuvchanligingizdan foydalangan holda shu ishlarni amalga oshirgan. Bularni hammasini bitta qilib sudga berishingiz kerak. Endi bizni bitta aybimiz, o'ta bilmaganmiz bunaqa qonunlar borligini, keyin bularni shunaqangaligi qalbaki ish qilishini bilmaganmiz. Bilmaganligimiz oqibatida hozir dala qarab turmaydi. Biz dalani odamimiz. Bir kun ishdan qoladigan bo'lsak, biz ancha orqaga ketamiz. O'shancha bular chaqirganda kelganmiz, o'g'it tarqatilyapti. Hammamiz kelamiz, o'g'itni mana nakladnoylarni beradi, bering. Ishonchnomani beramiz, o'g'itni olamiz, ketaveramiz. Buni narxi qanaqa deymiz, bizga faktura berishmaydi. Buni orqasidan quvib yurgani bizni vaqtimiz yo'q. Umuman imkoniyatimiz ham yo'q. Shuni orqasidan biz shuncha mehnat qilib, 8 oy bug'doyni parvarishlab, yana qarzga botib qolganimiz bizga alam qilyapti. Lekin prezidentimizni, hukumatni fermerlarga beradigan yordamlarini bular suiiste'mol qilyapti, bizga bermayapti. Bizga alam qiladigan joyi shu. Xalqimiz bizga yordam beryapti. Donimizni arzon qilib bergin, unimizni arzon qilib bergin deyapti. Biz imkoni boricha sharbat oqidiryapmiz. O'g'itlarga qo'shimcha yordam bo'lsin deb. Chunki sharbat berilsa 100 kilo o'g'it solinadigan bo'lsa hammasini o'simlik o'ziga oladi. Biz o'sha niyatda tinmay harakat qilyapmiz. Lekin mana bunaqa aldamchi klasterlar ko'zini tikib turibdi bizning rizqimizga ham. Biz shu nimada qiynalib qolyapmiz. Biz prezidentimizdan, hukumatimizdan bizga yordam berishlarini, shunaqa o'rtadagi o'rtakash nima kerak bor, nima o'rtakash? Don kabinet o'zi vazifasini qilyapti-ku. Biz o'zimizni vazifamizni qilyapmiz-ku. Bular o'rtada klasterman degan odam, na uni bir ombori bo'lmasa, na bir ishchisi bo'lmasa, na bizga yordam beradigan agrotexnik tadbirlarni ko'rib beradigan ilmiy nima agronomlari bo'lmasa, ularni bizga nimaga kerak? Davlatni pulini olib o'zlashtirdi ketdi. Yana bizni qarzga tiqyapti. Hech bo'lmasa qo'shilgan qiymat zanjirini davom ettirgani yo'q. Bir to'rtta odamni ish bilan ta'minlagani yo'q u tashkilot. Nimaga endi sudlar shu tomonlarni o'rganmaydi? Atroflicha o'rganib turib, o'zini ham javobgarlikka tortishi mumkin edi. Yo bo'lmasa o'sha sud proseslarida bu aniqlik kiritilishi kerak edi. Mana endi hozir yangi tartibdagi sud tizimiga o'zgartirish kiritilibdi. Biz bundan juda xursandmiz. Keyingi instansiya sudlaridagi bo'ladigan kassatsiya sudlari taftish orqali o'tkazilar ekan. Haqiqatda mana hozir bizni qilayotgan ishlarimiz o'sha taftishga ozgina bo'lsa ham yordam bo'ladi. Chunki biz atroflicha o'rgandik. Bu klaster kim, qayerdan keldi, nima ishlar bilan shug'ullanyapti? Atroflicha o'rgandik. Hisob raqamida qancha pul bor, kimlar bilan muomala qilgan, kimdan qancha mahsulot qolgan. Biz O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi rahbariyatidan alohida iltimos qilamiz. Yana takrorlab aytaman, alohida ishchi guruh tuzib, bularni moliyaviy ahvolini o'rganilsa, bularni g'irt korrupsionerligini, g'irt mana shu hukumatni bizga berayotgan fermerlarga berayotgan yordamini shunday to'sib turib, o'zlari cho'ntaklariga urib ketib boyiyotganlarini guvohi bo'lishadi. Biz shulardan iltimos qilamiz, alohida guruh tashkil qilib, shular bilan shularni ishini tekshirib o'rganishlarini so'raymiz. Rahmat. Sizda qanaqa fikrlar bor? Men O'zbekiston tumanidagi Qo'chqorali Abduxob o'g'li fermer xo'jaligida ish boshqaruvchiman. Fermer xo'jaligining rahbari o'g'lim Mirza Abdulla Vahobov. Bizning muammolarimiz ham shundan iborat, ya'ni mana shu O'zbekiston tumanida 2022-2023 yillarda g'alla hosili uchun klasterlik vazifasini bajargan Yaypan, Baraka, G'alla klaster MCJ'si. Aslida buni tashkil topishi masalasini o'zida umumiy bularda faoliyati davomida ko'rsatib kelingan Yaypan shahar bozor Yaypan mahalla fuqarolar yig'ini Obodon ko'chasi 130-uch uy degan manzil umuman Yaypan shahrida mavjud emas. Biz bir necha marta bularda izlab borib ham topmaganmiz. Bizga talabnoma jo'natishganliklarida ham talabnomada ham o'sha narsalar ko'rsatilgan. Undan keyin shunday holatki, bu MCJ'ni tashkil topish holatida boshidan boshlab shunday noqonuniy harakatlarga yo'l qo'yilganki, bu Yaypan Baraka G'alla klasteri tashkil topayotgan vaqtida buni 70% ulush bilan hozir bir necha yildan beri O'zbekiston tumanida paxtachilik klasteri
bo'lib faoliyat yuritayotgan Bulut Textil MCJ 70% ulush bilan tashkil qilgan. Lekin nima sababdandir bular Ustav fondiga bir so'm ham pul qo'ymagan. Nima sababdandir qo'ymagan bular bir so'm ham. Endi nimaga asoslanib bilmaymiz, bu Moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan ularga mana 44 milliardga yaqin kredit ajratib berilgan. Biz o'sha vaqtlarda bonak puli so'ragan vaqtimizda bular doimiy o'g'it uchun, yoqilg'i uchun bonak puli so'raganimizda bular bizga jamg'arma tomonidan mablag' ajratilmaganligi sababli mana yoqilg'ini saylarkani olib ishlatib turinglar, qimmat bo'lmaydi. Bu narxi qancha desek hozir aniq chiqqan yo'q, lekin birja narxidan qimmat qilmaymiz. Birja narxini ustiga nari borsa 10% qo'shamiz deb, xarajatlarimizni qo'shamiz deb jamiyki fermerlarga shu gapni gapirishgan. Lekin o'g'itlarda ham xuddi shunday holat bo'lgan. Endi biz bular bizga sudga bergandan keyin sudga bergan holatida o'rganib chiqishimiz bo'yicha shularni aniqladikki, mana yuridik manzili yolg'on, mavjud emas, to'qima manzil ko'rsatilgan. Tashkil qilingan vaqtda 70% ulush bilan ta'sischi sifatida ko'rsatilgan Bulut Textil MCJ Ustav fondiga bir so'm ham pul qo'ymagan. Bir so'm ham Ustav fondida puli bo'lmagan odamlarga jamg'arma tomonidan 44 milliardga yaqin pul ajratilgan. Bulut Textil MCJ imtiyozli kredit ajratilgandan so'ng ta'sischilar tarkibidan chiqib ketgan. 2023 yil fevral oyida 1 million so'm Ustav fondiga pul qo'ygan Muhammad Rizo Azamov degan shaxs 100% ulushdor sifatida ta'sischi bo'lgan. Moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan ajratilgan kredit mablag'lari maqsadsiz talon-taroj qilingan, ya'ni pullar birjada mineral o'g'itlar, mana yoqilg'i moylash mahsulotlari bir necha barobar arzon sotilmay turgan bir vaqtda ular qanaqadir bir boshqa bir firmalardan qimmat narxlarda sotib olib, fermerlarga qimmat narxda berishgan. Ya'ni bu bilan agarda haqiqatdan bu bilan soliqda aldash, davlatda aldash, respublika rahbariyatini aldash xolosda. Sabab shunday birjada arzon narxda turgan narsani nimaga shunday olib sotib qo'ya olmaydi? Olib berib qo'ya olmaydi. Ha, bular boshqa firmalardan qimmat narxlarda olib turib sotyapti. U firmalar uni qayerdan olyapti degan masala bor. Yana bitta masalaki, nitrofos degan o'g'it tarqatishgan, nitrofos degan o'g'itini shu sifatiga shubhali bo'lgandan keyin mana Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Muqimiy MTPda joylashgan Ozodbek Nurbek Polvonlar fermer xo'jaligini rahbari shu Namangandagi Art Softex Cluster ilmiy markaz agro laboratoriyasiga borib tekshirtirgan. Tekshirtirgan vaqtda mana bu yerda ko'rsatilyaptiki, asli GOST bo'yicha talab qilinadigan miqdorlar ko'rsatilyapti. Ya'ni nitrofosga umumiy azot miqdori 11% dan kam bo'lmasligi kerak ekan, fosfor 10% dan kam bo'lmasligi kerak ekan, kaliy 11% dan kam bo'lmasligi kerak. Haqiqatda buni tarkibida borligini borini bayta ko'rsatib berishyapti. Umumiy azot haqiqatdan faktiki borligi 7.98%. Fosfor 10% dan o'rniga 2% bor ekan. Kaliy 11% emas, 0.1151% deyilyapti. Ya'ni 1% da ham 100dan biri, 10dan biri. Endi bu mahsulotlarni berib buni bu Ozodbek Nurbek Falvonlar fermer xo'jaligini rahbari O'zbekiston tumani fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining raisiga bergan. O'sha kishidan bizga u kishidan oldik buni. Shuning uchun biz talab qiladigan bir talabimiz borki, rahbariyatdan shu mas'ul idoralardan bularda olgan mahsulotlarini hozirgi vaqtda juda yasama mineral o'g'itlar ko'payib ketdi. Sifatsiz yasama mineral o'g'itlar ko'payib ketdi. Bu bo'lsa yerda aldash, dehqonda aldash, xalqda aldashdan nariga o'tmayapti. Demak, bular qaysi bir firmadan, qaysi bir tashkilotdan qancha mahsulot olyapti? Xo'p, bular olyapti, klaster sotib olyapti. Klaster olgan tashkilotlar
sertifikatlangan sifatli mahsulotni qayerdan qancha olyapti-yu, o'zi sotadigan xaridorlariga qancha miqdorda sotyapti? Ya'ni bo'lishi mumkinki, 200 tonnani olib 2000 tonna sotayotgandir. Sifatsiz mahsulotlarni aralashtirib. Sabab soladigan o'g'it o'z-o'zidan bu hosildorlikni tushib ketishiga, odamlarni aldanishiga sabab bo'lyaptimi? Ha, endi ana shu holatlarda mana dizel yoqilg'isini ham biz o'sha nimani tuman iqtisodiy sudi tomonidan olib berilgan bank obrotkasini olib ko'rganimizda dizel yoqilg'isiga ham bular ozginagina yoqilg'iga 10 tonnami 15 tonnaga pul o'tkazishyapti-da, lekin sotgan yoqilg'ilari ko'p bo'lib chiqyapti. Buni qayerdan olishyapti? Qiziq savollar. Ana undan keyin fermer xo'jaliklar bilan klaster o'rtasidagi shartnomani, futures shartnomasini 2-4 bandi, ya'ni tayyorlovchining majburiyatlari bo'limida quyidagi bandlar belgilangan. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan davlat xaridi uchun ajratilgan imtiyozli kreditlarni 100% bonak sifatida yo'naltirilish majburiyati qilib ko'rsatilgan. Klasterga ana endi undan keyin o'sha shartnomani 1-3 bandiga asosan klaster ehtiyojlari uchun yetishtirilib berilishi lozim bo'lgan don mahsulotlarni, qo'shimcha don mahsulotlari uchun klaster o'zini aylanma mablag'laridan 50%dan kam bo'lmagan miqdorda ta'minlab berishi, mablag' berilishi ko'rsatilgan. Lekin bular aksincha o'sha jamg'armadan ajratilgan imtiyozli kredit hisobidan o'zlarini ishchilarini oyligini ham o'shandan berishgan. O'zlarining hech qanaqa aylanma mablag'i yo'q berdi. Ular mana prezidentimizni shu tashabbuslari bilan olib borayotgan siyosatlari bilan kelajak avlodga unumdor yerlarni qoldirish, bu dehqonlar klasterlar bilan hamkorlikda ishlash sababli faqatgina xom ashyo sotib foydalanmasdan yerlarni unumdorligini tushirib yuborayotganligi sababli klasterlar qayta ishlagan mahsulotlaridan ham ma'lum bir ulush olish sababli yerga qarab yerlarni unumdorligini oshirish, bu mana misol shu masalada g'alla, ya'ni don va un mahsulotlarini tan narxini tushirish, bu don va un mahsulotlari respublikada narxini barqarorlashtirish, xalqimizga shu mahsulotlarni arzon, imkon qadar arzon narxda yetkazib berish maqsadida ajratilgan imtiyozli kreditlarni bular olib olyapti-da, olib turib buni o'zlari oborot qilib o'zlari mahsulotlarni olib fermerga na beriladigan o'sha o'g'itga, o'sha dizel yoqilg'ilariga, mahsulotlarga puli yo'q bo'lib turgan fermerga majburiy tarzda olsangiz mana mahsulot bor, bo'lmasa pul yo'q deb ana shunday holatda ixtiyoriy majburiy o'tkazib bu g'allani tan narxini ko'tarilib ketishiga, natijada mana don va un mahsulotlarini respublikamizda narxini ko'tarilib ketishiga, shu sababdan mana chet ellardan qanchadan qancha don mahsulot, bug'doy, mana don mahsulotlarini bizga import bo'lib kirib kelishiga, buning uchun respublikamiz byudjetidan millionlab chet el valyutalarini sarf qilinishiga sabab bo'lyapti. Endi bu holatlarni ko'rib chiqib, bu umumiy holatlar bo'yicha shundayki, bular umuman shartnomalar ham agar qonun bo'yicha ko'rib chiqilsa umuman noqonuniy. Bizning fikrimiz o'sha nima mutaxassislar bilan, huquqshunoslar bilan maslahatlashgan holatda, keyin undan keyin 1 million nizom fondiga fevral oyida 1 million pul qo'ygan shaxsga qanday qilib 44 milliard dollar pulini ishonib berib qo'yish mumkin? 1 million so'm. 1 million so'm. 1 million so'm. Ha, mana O'zbekiston tovar xom ashyo birjasida selitra 2770 so'm sotilmay turgan bir vaqtda, bular fermerlarga 3800 so'mdan berishyapti. Karbamid 3000 so'm, 3100 so'm tovar xom ashyo birjasida sotilmay turgan bir vaqtda ular karbamidni 5500 so'mdan berishyapti. 9200 so'mdan nima dizel yoqilg'isi sotilmay turgan bir vaqtda bular 15180 so'mdan fermerlarga berishyapti. Bu nima degan gap? Bu maqsad O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligini inqirozga uchratishmi?
Nima bu respublika rahbarlarini olib borayotgan siyosatlarini respublika rahbarlari olib borayotgan siyosatlarini xalqqa yomon ko'rsatishmi? Bundan boshqa narsani tushunmaymiz biz. Mana opamiz aytganlaridek, mana hozir nima sababdan bu uchinchi bular kerak emasida olib sotar boshqa degan masalani gapirishdi. Mana endi hozirgi vaqtga kelib shu kreditlar ham, imtiyozli kreditlar ham fermerlarga o'ziga ajratiladigan holatlar mana yetib keldi. Yangi qarorlar bilan, topshiriqlar bilan endi yaxshi, xudo xolasa bundan buyog'i yaxshi bo'lib ketar. Lekin shunday narsaki, mana bu noqonuniy holatlar bilan, qonunga zid bo'lgan holat bilan, qonunni mensimaslik, olib borayotgan siyosatlarda mensimaslik holatlari bilan olib kelib, butun bir tumanda fermerlarni qarzga tiqib qo'yib, yoki bo'lmasa olayotgan foydalarini bir arzimagan holatga keltirib, yerlarga yerlarda unumdorligini oshirish uchun sarf qilinishi lozim bo'lgan pullarni bular olib sotarlik yo'l bilan, davlat tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlarda avorot qilib foydasini olib ketish yo'li bilan bu fermerlarni qarzga tiqib qo'ygan holatlarini ko'rib chiqishlarini talab qilamiz. Bizi fermerlarda bir 50 sotlikmi, 1 gektar yerdami rivojdan orqada qolgan bo'lsa, bankda xodimlari yugurib borishadi-da, monitor qilamiz deydi. Ha, boringlar deymiz, monitor qilgandan keyin biz kreditni to'xtatamiz. Shuncha joyiz rivojdan orqada ekan deydi-da, hatto 40 million, 50 million beradigan kreditni ham qaytarib olishda harakatini qiladi. Nimaga endi bular xo'sh shuncha 44 milliard pul, davlatning pulini qaytarib olishga bir so'm puli yo'q odamga berilgan avval boshida muassis sifatida namoyon bo'lgan bulut klaster o'sha pullarni olgandan keyin davlat jamg'armasini olgandan keyin nizom jamg'armasidan sekin chiqib ketib muassis tarkibidan chiqib ketgandan keyin nimaga bunga tegishli tashkilotlar shular bilan mas'ul idoralar bularga e'tibor qilmagan 44 milliard pulni qaytarib olishda harakatini qilmagan to'g'ri hozir pul qaytarilgan lekin qaytarilgani bilan nima maqsadda qaytarildi nimaga u dehqonlik xarajatlari uchun ishlatilmadi kimlardir cho'ntagini boyitish uchun ajratilganmi davlat pullari shunga ham e'tibor berishlaringizni so'rayman rahmat shu bilan birga o'sha klasterlarga bir narsani aytardikki insof bilan ishlayotgan vijdon bilan ishlayotgan klasterlarimiz ham yo'q emas rahmat ularga lekin insof bilan ishlamasdan uni aksini qilayotgan bugungi kunda davlatimiz rahbari olib borayotgan siyosatlariga xiyonat qilayotgan o'sha halol luqmani haromlab olayotgan mana shunaqangi yokida deylik shunaqa faoliyat bilan bugungi kunda boshqa bir tumanlarda ham ishlayotgan o'sha klasterlarimizni to'xtatishimiz kerak tugatishimiz kerak uni orqasida har qanaqa tankasi turishidan qat'iy nazar davlatimizni rahbari Shavkat Miromonovichni siyosatlariga xiyonat qilishga hech kimning haqqi yo'q bugun kerakli darajada undan ortiq bo'lsa ortiq imkoniyatlar yaratilyapti lekin u imkoniyatlarni o'zini shaxsiy manfaatlari yo'lida ishlatishga hech kim hech qachon yo'l qo'yishga haqqi yo'q salomat bo'linglar davomini kuzatinglar albatta buni davomini sud jarayonlarini ham sizlarga e'tiboringizga havola qilamiz antikorrupsiya savollarimiz bor edida bir 5 minut qayerda bir o'tirib savolga javob olsak bo'ladimi fermer xo'jaligi masalasi bo'yicha ha qayerda bir o'tirib ona bormi yo shu yerda olaylik olagan joyingizda ichkariga kiraman 5 minut o'tirib bunday suhbatlashib olsak bo'ladimi nima masala bo'yicha fermer xo'jaliklari masalan 4ta bizda hozir 4 nafar fermer xo'jaligi tahririyatimizga ariza bilan chiqqan bu yoq Jahongir aka endi vaqtincha bajarishdi o'shancha aytib berdi yo'q yo'nalish sizniki bo'lgandan keyin siz bilan gaplashmoqchi edik aynan bugungi kundagi holat bo'yicha to'rt nafar fermer tahririyatimizga ariza bilan murojaat qilib chiqishgan ya'ni o'sha tuman bizga noma'lum hali uni joylashgan joyini ham topolmayapmiz shunaqa bir noma'lum klaster ularni yerlarini olish va ularga turli xil davo arizalarni kiritib ularni endi sun'iy ravishda to'siqlar bilan qisuvga olayotgan holat bo'yicha murojaat qilib chiqishgan Jahongir akamiz toshkent
Toshkent viloyati O'rta Chirchiq deputatlaridan ular ham antikorrupsion ma'lumot axborot vositasini maxsus muxbir lavozimiga ish keldi. Bu yoqda aka biz sizdan bilmoqchi bo'lganmiz, o'zingiz tanishsiz deb masalan. Ismingiz Tayyorjon Karimov, Baxtiyorjon. Karimov, Baxtiyor. Qaysi lavozimda ishlaysiz? Yo, men hozir vaqtinchaman, menga buyruq ham chiqqan yo'q, yo'ldan berib. Ha, yuribman. Qaysi qishloq xo'jaligi bo'yicha? Hokim o'rinbosarisiz. Ha. Bu yerda endi aynan sizdan so'ramoqchi bo'lgan bir ikkita savolim bor edi. Endi hozir o'rganishlar bilan boramiz murojaatlarga asosan, ya'ni o'sha surishtiruv ishlari deylik. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan narsamiz klaster o'zini faoliyatini joriy etish uchun, amalga oshirish uchun undan nimalar talab etiladi? Birinchi o'rinda nimaga klaster o'zini biznes rejasini qiladi? Biznes reja, ha? Xo'p, o'sha tumanda arizamla murojaat qilar klaster bo'lishi kerak. Biznes rejasi bo'lsa bo'ldimi? Yo'q, hozir siz savol beryapsiz, men savolingizga javob beryapman. Men o'zimni bilganimni sizga aytayapman-da. Murojaat qiladi deb ketganingizga shunaqa dedim-da. Mana qarang, biznes plani bo'lishi kerak, keyin yana bir o'zining talablari bormi yoki shu bilan cheklanadimi? Yo'q. Nima talablari bor ya? Hozir men gap gapirmasimdan siz 3-chi marta savol beryapsiz-da. Men siz savol berdingiz, men savolingizga javob beray. Klaster tashkil qilish uchun avvalo ariza beriladi. O'zlarini mol-mulkini qo'yadi. Ha, biznes reja qiladi. Uni nimasi bor u klasterda? Ishlab chiqarishi bormi, yo'qmi? Ertaga fermer xo'jaligidan shartnoma qiladiganda u olgan bug'doyini ishlab chiqaradimi, yo'qmi? Shu talablar bo'ladi asosan. Shuning uchun arizasini ko'rib chiqiladi, o'rganiladi, o'shanga qarab qaror chiqarib beriladi. Qaror hokim nomidan chiqarib, viloyat hokimi nomiga beriladi, viloyat hokimidan tuman hokimiga keladi. Tuman hokimining qarori bilan keyin ish faoliyatini boshlaydi. Keyin ish faoliyatini boshlaydi. Endi ustavka fondiga pul qo'yish talab etiladimi? Albatta. Sir bo'lmasa qancha ustav? Endi men uni klasterda o'zi biladi, chunki men yangiman. Bilmasangiz, yo, bilmayman deb o'tib turishingiz ham mumkin, undan masala yo'q. Bitta sizni savolga to'g'ri bir anaqa yo'q. Biz holatdan yaqinroq tanishmoqchimiz-da. Bu hozirgi klasterda ham anaqasini o'rganyapmiz-da endi holatini. Qonuniymi, qonuniy emasmi degan baho bermoqchimiz bunga. Bahoni sizlarga emas, unga bermoqchimiz. Ha, Yepan baraka qalla klaster to'g'risida gapiryapsiz-da, to'g'rimi? O'sha to'g'risida gapiryapsiz. Nimaniki boshlig'i Rizoxon degan yigit. Hozir 3 ko'prikda ham klaster ular. Ham o'sha boshliq Rizoxon degan yigit. Endi qolgan ma'lumotlarni o'sha Rizoxondan olsalaring bo'ladi. Qarang, klaster faoliyatini boshlash uchun klasterni yuridik manzili aniq bo'lish kerakmi yo'qmi? Na, manzili bor. Manzili bo'lish kerak. Bo'lgan, ha. Agar manzili bo'lmasa faoliyat yurita olmaydi. Albatta, u manzilini ko'rsatadi-ku O'zbekiston tuman. Albatta, qayerdir bir tashkilotni ochadi yoki bir xonasi bo'ladi uni. Uni manzili bo'lmasa qanday u ertaga faoliyat ko'rsatadi? Agar manzili bo'lmasa, demak faoliyat yuritishga ruxsat etilmaydi. Yo, albatta uni manzili bo'ladi uni. Manzilsiz bo'lmaydi u narsa. Shundan bo'lmasa, demak ruxsat berilmaydi, demak to'g'ri. Yo, endi u itagi shunday ham manzil bo'ladi-ku uni. Ijaraga olishi mumkin, to'g'rimi? Qonundan bu ijaraga olishi mumkin. Mumkin. Ha, endi uni masalan, deylik, bitta bino bo'lmasa, qaysi turibdi binoni ijaraga olishi mumkin-ku? O'shani adresini qo'yadi, manzilini qo'yadi. Talablarning ichida aynan o'zini xohlagan binosi bo'lishi kerak degan joyi yo'q. Yo, masalan, u boshqa tumandan kelgan bo'lsa, bu tumanda uni manzili bo'lmasa, binosi bo'lmasa, bilib qo'yib bitta binoni olish kerak, o'shani manziliga kiritish kerak. Agar u bo'lmasa, demak, hokim qaror qabul qilmaydi. Yo, unisini bilmayman. Men u manzilini, u boshqasini qonuniymi, noqonuniymi, uni kim kiritadi, unga men bilmayman. Lekin baribir manzil bo'ladi. Endi agar sizdan bir narsani iltimos qilsak, ochiqlik tarafdori bo'lsangiz, agar o'sha klasterni chaqirib bera olasizmi? Bularda hech qaysi telefoni ham yo'q, adresi bo'yicha yo'q. Yo'q, bularda ham adresi bor, bularda ham telefoni bor, hammasini telefonlari bor. Yo'q, adresi bo'yicha topolmayman. Yo'q, yo'q, bular borib kelgan o'sha 3 ko'prikka. Uch ko'prikdagi joyini aytasizmi? Ha, bittagi shartnomani ko'rasizmi? Bittagi faoliyati to'xtagandan keyin uch ko'prikka ketganda. Mana hozir shartnoma bor-da, bo'lmasa shartnoma. Klaster shartnoma. Klaster shartnoma. Ha, kecha ham shitdi-ku, hali ahror ham bordi-ku, hali bu yerda ahror yuribdi-ku. Yo'q, gap boshqasiga ketdi. Klaster shartnomasida qisqasi manzil ko'rsatilganda yurdik manzil. Manzil ko'rsatilganda o'zbek manzili yo'q.
O'zbekiston shu farmona bilan hozir faoliyat tugadi-ku ularni. Ular ketdi. Kimmi? O'sha g'alla klasterda faoliyat tugagandan keyin ular o'zini o'sha manziliga ketdi. Hozir ular faoliyat yuritmayaptimi? Yo'q, umuman to'xtatganmi? To'xtatgan. Nega bular da'voriz berib sudga beryapti? O'sha 2023 ning hisobidan beryapti-da. Firma yopilganda lekin. Ha, g'alla klasteri tugatilgan. Ha, tugatilgan. Tarizasi bilan tugatilgan. Yo'q. Tugatilgan firma bo'lsa, mana ularni sudga berib, ulardan pul olmoqchi. Mana qarang-da. Bizni tumanda ular ish yuritgani yo'q. G'alla klasteri bizni tumanda yo'q. Tugatib ketdi. Olmadı bir yıl galla klasterda ular. Şunun için 2023'te hasılını üstüden bulaga davarize veri yaptım. Becergen becermegen doğrusu. Yok, ben bir narsani hozir sizden bilmek istedim. Ben eğer klaster tugatilgan bo'lsa, bu degani bu firma, bu şey tashkilot yapıldı degani. Kaçan ki karızlarını ya haqdorliklarni olsa keyin yapıldı o. Ungadir yapıldı. Yani, tugatilmabdi değil mi? Yok, siz şunduramayıp ben sizge. Tümende to'xtatildi, bizi tümende. Sizlar tumanlarda to'xtatdingiz. Ha, bizni tumanda to'xtatdi. Ha, firma ochiq. O'zbekiston tumanida Yepan g'alla klasteri ish faoliyatini to'xtatdi. To'xtatdi. Bu yilga yer olmadi. Shu. Endi o'tgan yilga anu ha, o'tgan yilga g'allasini evaziga sudlashilyapti. Haqdor ham, haqqi bor nimasi ham. Haqqi borlar ham kecha sudi bo'lib o'tdi. Kecha devam etiyordu, bugün hem buluş gerek sudu. Hakdarlar hem ulan üstüne süt kebirgen de. Ha, ulan üstüden. Ha. Ha, ulan hem hakkı borlardı süt kebirgen. Demek ulan faaliyet tüketilmegen. Yok, hala tüketilmedi. Toktatilgen. Toktatilgen. Sey doğru böyle. Hmm. Düşen ki sen çumur. Biz de tümen de toktatilgen de. Ha, şuna bak. Tüketilisi degen, firma yapıldı degen dedi. Demek firma yapılmegen. Fakat o'zining arizasi bilan to'xtatilgan. Ha, o'zining arizasi bilan tumanda yerini atkaz qilgan ular olmaymizmi? Ha. Shuning uchun tugatganmiz. Hozir bular boshqa klasterga biriktirilganmi? Yo'q, bular don bilan shartnoma qilishgan. Qo'qon don bilan. Boshqasi bilan uzr qilgansizlar bugun. 2024 da hosili 24 uchun. Demak 23 bo'yicha u da'vorizni kiritib, ana o'sha ishlamagan oyligimni berdi. O'sha savolni bermoqchi edim. Mana aynan o'sha hozirda faoliyat sizlarning tumaningizda faoliyati to'xtatilgan klaster hozirda sizlarning tumaningizda fermer xo'jaliklariga, fermer xo'jaliklari rahbarlariga da'voriza kiritishi mumkinmi? Agar fermer xo'jaliklari, masalan deylik, bitta fermer xo'jalik undan haqqi bo'layotgan bo'lsa, da'voriza kiritadi. Ular agar boshqa fermer deylik haqi bo'lsa ularni, ular ham da'voriza kiritish mumkin. Hozir qanchada kiritayapti da'vorizani? Qancha muddat ichida kiritayapti? 1 yil. 1 yildan o'tib kiritayapti. Davom muddat degan narsa bor-da, fuqarolik protsessual kodeksda ham iqtisodiy sudda o'sha iqtisodiy masalalar bo'yicha qonunlarda ham o'sha yozib qo'ygan 6 oyda 6 oy ichida da'voriza kiritish kerak. O'zi aslida sud 6 oydan keyin ko'rmaslik kerak. 6 oydan keyin tiklab kiritish kerak. Agar iltimos qilish kerak, asosi bo'lsa, tiklashda shuni tiklab turib, keyin kiritish kerak. O'zi aslida shunaqa. Uni o'rganishlarga ham usiga. Xo'p, hozir sizlarni tumaningizdagi fermer xo'jaliklariga hokimiyat tomonidan qanaqa qo'llab-quvvatlashlari mumkin? Ya'ni o'sha bir boshqa tumanning klasteri sizlarni tumaningizdagi fermerga sun'iy ravishda to'siq yuzaga keltirib, ularni ishdan qoldirib, doimiy ravishda sudlarga chaqirtirib, doimiy ravishda ularni mehnatdan, ular hozir уже yaqinda g'alla boshlanadi, уже yaqinda boshlanadi, o'sha yerga qarash kerak bo'lgan mehnatlarni faqatgina sudma-sud bo'lib yurib, sarson bo'lib yuribdi-da. Sizlar qanaqa qilib qo'llaysizlar? Sizlarni kengash hamma fermer ro'yxatini olib, kengash orqali sudga berilyapti ularning. Qaysisini agar masalan da'vosi bo'lsa, kengash orqali berilyapti. Ha, bugungi kunda. Bugungi kunda. Fermerlarni da'vosini kengashtiryapti. Yo, klasterdami? Yo, fermerlar kengashi tomonidan. Klaster sudga murojaat qilmoqda. Klasterlar kiritayapti, yo, yo'da qarzdorlarga nisbatan ham qatnashyapti. Qatnashyapti yuristlar. Endi bu yerda bitta masalaki, nimani bu Yaypan Baraka g'alla klasteri
Tashkil qilingan vaqtda Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Bozor Yaypan mahalla fuqarolar yig'ini Obodon ko'chasi 130 uy deb manzil ko'rsatishgan. Manzil ko'rsatilgan joyga borib, bizga zarur bo'lgan vaqtda borib, hatto ma'lumotnoma ham olganmiz, ma'lumotnoma tashqarida qoldi. Bunaqangi manzil Obodon ko'chasi 130 uy degan manzilni o'zi yo'q ekan tumanda. Undan keyin bu az demek şartlamada görüştüken yürüdük adres umumen yok. Umumen yok. Cahiyi oz yok. Buna kadar cahiyi yok. İyi bu hudutta bunlama galak klasik işlerine namayam ağrı var mıydı? Hemen kılıp bunu kışta mıydı mı? Nuruksa bir işte onunla hakimiyet diyor. Şimdi bunu mesela kardeşken bilmedik. Şimdi yine bitteki meseleler şundaki. Uzbekistan Respublikası Maliye Vazirliği huzuridagi qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan bu qishloq xo'jaligini qo'llab Menga savollar yo'qmi? Bor mana savollarim bo'ladi. Faqat tezlashtiring. Qishloq xo'jaligini qo'llab-quvvatlash nimani g'allaning tan narxini arzonlashtirish, respublikamizda don va un mahsulotlarining narxlarini barqarorlashtirish maqsadida ajratilgan imtiyozli kreditlarni olib turib, bo'nak narxlari so'ralgan vaqtda bo'nak pullari berilmasdan yo'q pul yo'q, jamg'armadan pul olganimiz yo'q deganki, aniqlanishi bo'yicha bular o'sha mavsumni boshidayoq bunda bo'lgan ekan. Qancha olgan? 44 milliard atrofida pul olishgan. O'zbekiston tumani uchun shunday. Endi bu bizga jamg'armadan pul olganimiz yo'q deb, keyin og'zaki va'dalar berilgan nimani birja narxini ustiga 10% qo'shishimiz mumkin xolos, undan boshqa qo'shmaymiz deb bizga mahsulotlarni berib bo'lgandan keyin, qachon 6-8 oydan keyin, 6 oy 8 oy yaqin bir yilga o'tib, birja narxiga nisbatan 2 barobar narx qo'yib chiqarib yuborishgan. Endi buxgalterlar tomonidan bu tasdiqlab olinganligi uchun bularda shu fakt deb qabul qilishyapti. Lekin nimani buni shartnomaga asosan shartnomamiz qo'limizda turibdi. Bular qanaqadir shartnoma taqdim qilishyapti. Sudga mana bugun oldik. Taqdim qilishyapti-da, bu shartnomada o'zlari xohlagan o'zgartirishlarni kiritib qolishyapti. Keyin shartnoma qilgan shartnomaga da ko'rsatilgan mana bu yerda aholi qilib turib ko'rsatilgan. Bir minut qarayapti nima bo'ldi? Muammo sizlarniki. Muammo sizlarniki. Endi qarang. Siz asabiylashyapsizmi? Savolingiz. Asabiylashmang. Mening ismimni so'rasam, yo'q, familiya ismim deyapsiz, bo'lishim basman deyapsizda, tumanda muammosida biz olamiz. Sizdan aynan men ommaviy axborot vositasi vakili sifatida noroziman. Sizni tumanga va xalqimizga xizmat ko'rsatishingizdan noroziman. Sizni masalangiz bo'yicha, bor desam, sizni familiya ismingizni so'radim birinchi bo'lib. Kimida yozib olsam bo'lamsa, yo'q, bo'lishim basman dedingiz. Menga aloqada mana Ixtiyorjon Mahmudovichni sizga daftarga yozib olishim kerak. Yo'q, daftarga yozib olishingiz. Yozlang. Aka, daftarga so'ranglaring. Demak, yana bir aytolmayman, eshitmay qolgan bo'lishim mumkin. Yo'q, kirmayman deb aytyapman. Aka, sizga savollar bormi deyapman. Mayli. Aka, boshingiz omon bo'lsin. Sizni o'sha o'zi tushunmayapman sizlarga. Savol berishda men kirib aytyapman. Savol bo'lsa aytinglar. Akajon, Akajon. Hozir vaqt menga savollar bo'lsa beringlar. Yo'q, bo'ldi. Men sizdan men kirgan zavodim mana shuni o'zim aytdim. Familiya ismim Karim Ixtiyorjon Mahmudov. Men daftarga qaytib qo'yib deb chiqdim. To'g'ri, kamerani eshikni yopib. To'g'ri aytildi. Eshikni yopib. Mana guvohlar bor-ku. Aka, asabiylashmang. Men asabiylashmayman. Men sizga aytayapman, ogohlantiryapman. Sizni siz bilan prokuratura xodimlari shug'ullanadi. Men sizga Jinoyat protsessual kodeksining 322-chi, 327-chi modda talablariga asosan noroziman. Sabab nima? Men sizdan shubham bor. Nima uchun? Shubha beraman. Aynan mana shu yaypan o'sha O'zbekiston tuman hokimligini qishloq xo'jalik masalalari bo'yicha hokim o'rinbosari vaqtincha o'tiribdi. Vaqtincha o'tirishini oqibatida tumandagi fermerlar norozi bo'lib kelyapti. Ya'ni deyman, ya'ni mani fikrimni eshitasiz. Men siz bilan inson sifatida kamera qolganda eshikni yopdim-da aka. Eshikni yopib, daftarga qaytib olish uchun familiya otingizni so'radim. Qaytaringizni shoshmang. Qayerga ketib ham yo'q, mikrofoningiz bor-ku. Siz men daftarga qaytib olay dedim. Yo'q, siz asabiylashyapsizmi?
Siz asabiylashyapsiz mi? Demek, mana shubham bor. Aybi yo'q odam, aybi yo'q odam. O'zini bosib olib, bemalol ochiqchasiga muloqot olib boradi. Biz siz bilan aybimiz yo'qligi uchun, bizning aybimiz bo'lmaganligi uchun ochiqchasiga suhbat olib bordik. Demek, siz asabiylashyapsiz. Har birta gaplaringizda qaltiroq bosyapti, asabiylashyapsiz. Savol so'rasam, aka hoja aka bir minut. Gap so'rasam, asabiylashib javob beryapsiz. Demek, mani shubham bor. Shubha beraman. Akalar ketdik. Akalar ketdik, men sizdan noroziman. Siz to'g'ringizdan naqaman. Men sizdan noroziman. Marhamat. Qo'ying desa qo'yingsiz. Hamidan men aytdim. Yozib oling, daftaringizni oching. Noroziligingizni bildirasiz. Mana yozing. Kerak emas. Sizga men qilgan savol aytdim. Kerakmi, ehtiyojim bor. Vaqtincha bajaruvchiman. Nima xizmat qildim? Bax savol berdim. Aka, men daftarga qaytib olay deyishim nimasi yomon? Yo'q, siz qanday daftarga qaytmadingiz? Alohida. Yo'q, men siz aytasiz klasterda familiyotini yozyapman. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi Jinoyat protsessual kodeksining 322-chi, 327-chi modda talablariga asosan O'zbekiston tuman hokimligi qishloq xo'jalik masalalari bo'yicha hokim o'rinbosariga aynan mana shu fermerlarning masalasini ko'tarib kelgan bir zahotimizda tuman hokimligining qishloq xo'jalik masalalari bo'yicha hokim o'rinbosari haqiqatan ham mikrofonga aytgan. Lekin men qayd qilib olish uchun alohida xonaga chiqib familiya otini yozib olish uchun daftarga so'ragan vaqtimda asabiylashib, moneliklar bildirib, qo'llar qaltirab, bilmayman, tushkunlikka tushib qoldi. Bizda shubha tug'ilyaptiki, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Farg'ona viloyati prokuraturasi hamda O'zbekiston tuman prokuraturasi aynan mana shu shaxsni ham ushbu boshqa tumandan kelib, bu yerda fermerlarimizga turli xil sun'iy ravishda to'siqlarni yuzaga keltirib chiqayotgan klasterimiz bilan til biriktirgan holatda qilyaptimi yoki yo'qmi? Aniqlik kiritib, agarda aynan shu shaxsni ham ular bilan birgalikda aloqasi bo'lsa, ushbu shaxsga nisbatan ham jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ish qo'zg'atishingizni so'rayman. Rahmat. Antikorrupsiya. Bozor Yaypan mahalla fuqarolar Obodon ko'chasi 130-chi uy. Shunaqa adres bormi mahallangizda? Yo'q. Bunaqa adres yo'q. Obodon ko'chasi 130-chi uy yo'q bunaqa. Unaqa kelasiz. Adres ne to beryapti, lekin o'sha Qo'shqaroq aka aytgan klaster ham bizda yo'q. Sizlarning mahallangizda umuman faoliyat yuritmagan ham. Bitta klaster bor, Blue Textile, mana paxta tozalash zavodi. Shu bitta klaster bor, boshqa unaqa tashkilot bizda yo'q. O'rnashmay g'alla bo'yicha Meni territoriya mana shu yerdan boshlanadi, u burchakdan bu yoqqa kamatni oldi. Buna 20 ta ko'cha bor. Mana shu aytayotgan mahalla sizga qarashli mahalla mi? Yo'q, menga mahalla MFI meniki Obodon ko'chasi degan ko'cha menda yo'q. Umuman unaqa ko'chani o'zi yo'q. Yo'q, bunaqa ko'chani o'zi yo'q. Adres noto'g'ri berilgan. Hozir hokim o'rinbosari agar shunaqa yuridik manzil aniq bo'lmasa, unaqa faoliyat yuritish mumkin emas, ruxsat berilmaydi degan Shunchani berdi. Lekin bu g'allachilik bo'yicha klaster, menda bitta aytyapman, bitta klaster shu paxta tozalash zavodi. Buni tanimaysiz ham? Buni tanimayman. Umuman ko'rmagansiz ham, mahallangizda faoliyat ham yuritmagan. Yo'q. U Obodon degan ko'cha ham yo'q menda. O'zingizni bitta tanishtirib yuborsangiz. Men? Sizning familiyangiz qaysi mahalla raisi? Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Bozor Yaypan MFI raisi Uzoq Ikromjon Hikmatovich bo'laman. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat. Aka, shu ma'lumot sizdan kerak edi faqat. Rahmat. Salomat. Xizmat bo'lsa biz tayyormiz doim. Rahmat sizga. Jahongir aka, mana shu aynan mana shu manzil ko'rsatilgan manzilda sudga da'vo ariza kiritilganda, sud qabul qilish kerakmi-da, nima deb o'ylaysiz? Yo, bu manzil yuridik manzili yo'q. Umuman bu man ko'chani o'zi yo'q deyapti. Yo'q. Sud chaqiruv qog'ozini qaysi manzilga yuborgan deb o'ylaysiz? Manimcha telefon qilib chaqirishgan. Telefon qilib chaqirishiga. Yo, rahmat. Rahmat. Rasbi. Rahmat. Rahmat sizga. Aynan mana shu yuridik manzili bo'lmasa, telefon qilib chaqirishiga bir sizda shubha tug'dirmayaptimi? Bizda shubha tug'diryapti. Yuridik manzilni o'rganish kerak. O'rganish kerak. Albatta o'rganish kerak. O'rganish kerak. Rahmat. Undan tashqari hozir mana
o'rganish kerak edi. Majburiyatiga kiradi. Yana mana fermerlarimiz ham aytayotdiki, da'vo ariza bizga kelmadi deyshodi. Pochta orqali. Aslida da'vo arizasini nusxasini fermerlarga, ya'ni javobgar tarafga jo'natmasdan turib, sudga bersa, sud uni ham rad etish kerak. Rad etish kerak edi. Aslida. Aslida. Rahmat. Qonunda shunaqa. Rahmat sizga. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Buyursizlar. Yaxshimisizlar. Yaxshimisizlar. Bo'lim boshliq kerak edi sizga. Bo'lim boshlig'i, adliya bo'lim boshlig'i. Adliya bo'lim boshlig'i. Ta'rif qonunidan. Yo'q, hozir tarixga chiqib ketishdi, masalan, ta'rif qonunidan. Adliya bo'limida ta'rifimiz bor. Xo'p. Sizlar ham adliya bo'lim bo'limimisizlar? Ha, yuridik xizmat bo'limi. Yuridik xizmat bo'limi. Biz antikorrupsion ma'lumot axborot vositasi maxsus muxbirlarimiz, familiyam Tojiboyev, ismim Yorbek, Jahongir aka To'laganov. Bular ham bizda hozir maxsus muxbir lavozimida ishlaydilar, ham deputatimiz bo'ladilar. Savolimiz bor edi, fermerlarimiz masalasi bo'yicha kelgandik tumanga. Shunga bir savol bersak-ku, bir 5 daqiqa yuridik xizmat olsak, yuridik xizmatlardan foydalanib olsak, ma'lummi, mumkinmi? Fermerlar masalasi bo'yicha endan keyin yuridik xizmat ko'rsatish markazi hisoblanadi. Bu yerda asosan byudjet tashkilotlari bilan ishlaymiz. Byudjet tashkilotlari deganda o'sha tumandagi tibbiyot birlashmasi bo'ladi, maktablar bo'ladi, bog'chalar bo'ladi. Ularni shu mehnat faoliyatiga oid bo'lgan asosiy masalalar bo'yicha hujjat jo'natiladi, o'sha huquqiy ekspertizadan o'tkazamiz. Siz beradigan fermerlar masalasi bo'yicha hisob e-auksion yo'lmasa o'sha qaror bo'yicha masalalarni tumanlar bo'limiga kirib bemalol olsanglar bo'ladi. Agar imkon bor, adliya bo'limining o'zi yo'q-ku. Tuman adliya bo'limi bor. Hali nariga ishga kirsanglar, tuman adliya bo'limi. Hozir yo'q-ku dom. Hozir yo'q. Adliya bo'limida tadbir bo'lyapti. Yo, tushundim. Hozir yo'q-ku. Yuridik xizmat deganingiz uchun, masalan, hozir siz oilangizga bir fuqaro kelib, advokatga pulim yo'q, menga bir maslahat beringiz yo'q deysizmi? Bir tadbirkor kelsa, misol uchun. Tadbirkor kelsa? Bir tadbirkor, bir fuqaro kelib, men advokatdan bor maslahat so'rasam 100 ming so'rayapti. Meni pulim yo'q. Menga bir yuridik maslahat bering desa, siz yo'q bermayman deb chiqarib yuborasiz. Yo'q, oldin murojaatni eshitamiz. Eshitamiz. Biz hali sizga agar bizga taalluqli masala bo'ladigan bo'lsa, misol biz strukturamizga, ya'ni o'sha yuridik xizmat, ya'ni biz ishlaydigan tashkilotlarga mehnat munosabatiga oida bo'ladigan bo'lsa, eshitamiz bo'lsa, kerakli huquqiy organ, ya'ni o'sha HMQga o'tkazdirib, mana bu yerda rahbaringizga telefon qiling bo'lmasam. O'shini aytmoqchi edim. Agar imkon bo'lsa, bizga tuman rahbariga xabar bersalaring, 2 dona bir yuridik xizmatidan foydalanib olamiz. Xolos, savolimiz bor. Biz haliga negativ fikrda kelmadik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hozir maxsus muxbir bo'lib antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi ishlayapmiz. Sizga o'sha mana guvohnomani ham ko'rsatib, qonunni bo'lsa, siz qonun savolingiz. Belgilangan tajriba. Hozir fermerlar tomonidan ariza bilan murojaat bo'lgandi bizga. Klaster ustidan. Endi bir sizdan mashhur tumanni qonun savolingizni yo'llab qiladigan hissa qo'shadigan tashkilot sizlarda sizlar. O'shanga bir ikkita holatlarda qanaqa yordam bera olamiz fermerga, ya'ni qonuniy tarafdan. Hamma narsa yani faqat bir taraflama emas, kengroq bir o'rganish maqsadida keldik. Hozir klaster fermerlarni sudga berib qo'ysak-a? Xabaringiz bor-a? Klaster o'zi tugatib. Sizlarning tumanda. Nimasi xabari yo'q-u? Epizodlar varlar. Oxirgi epizodlardan xabar yo'q, lekin nimalar bizga qoralar yo'q kelarsa, axtani pulini bermayib bo'lmayapti dedi. 5-6 ta qora kelmaganimiz bari huquq uchun durjini berdi, sudga murojaat qilasiz. O'sha asosan degan asoslarni keltirasiz. Chunki bizda nima demoqimiz bor? O'sha o'zbekiston jodi, tabiatning to'g'risi nizom bor. Holat bitar nima qiladi? Erta bir tomon bizga davlatda nimasi bo'lishi kerak-da, idorasi bo'lishi kerak. Ikkita tadbirkor subyekt yoki ikkita fuqaro o'rtasida uchalmaymiz biz. Fermer tadbirkor subyekt, fuqaro endi fuqaro. To'g'ri. O'sha tomonini olib turib, biz ularga yordam bera olmadik. Ya'ni huquq tushuntirishini berdik bu tomonlaridan.
Ben tarafında dava arıza kirtip verilmedi. Ha, dava arıza kirtiş meselesimiz bir de bir hukuk için çoğalmakçı. Bizlerden vardır. Kandedir bir joyda vardır. Biz çünçemiz yetmeye koyan buluşu mümkün de vardır. Tumanda bu ses. Xolatdan xabaringiz bor, doğru siz kiritib berolmaysiz. To'liq emas, lekin qisman xabarim bor. Kiritib berolmaysiz, doğru uni bilamiz. Chunki ikkala tomon ham tadbirkorda. Ana shunaqa holatlar bo'lyaptiki, hozirda sudga mana da'vo ariza kiritayotgan klaster, klasterimiz. O'zi mana qarang, bir narsani so'ramoqchi bo'lganimiz, hozir hokimiyatdan ham borib so'radik. To'liq javob ololmadik. Yani adliyeye boruyla balkın şu tolarımızı da kalırsınız, bir hafızına tükeldik. Bir narsanı bana anıqlı kırtmak içimizdi. Şimdi uzunumuzdan bunu kalırsınızda bir koramız. Klaster, şu mahsulü çekilenken cemiyet təşkil kılış üçün. Bu şey, mesela ben açmak için. Bugün ben keldim, açamam, klaster açamam. Mahsulü çekilenken cemiyet. Benden, hakimiyet tarafından nema hüccetle talep ettiler. Bana şu bizi getirsin. O'shanga endi siz qonun davri biladigan tashkilotsizlar. Aynan mashinasi talablarga asosan, misol uchun o'sha klaster ochmoqchi bo'lgan fuqaro mashinaqa bir biznesmen deylik, mashinaqa talablarni bajarsagina u klaster ocha oladi, keyin hokim qavrib chiqadi degan narsa bizga qiziq bo'ldi. Vazirlar mahkamasining 733 sonli qarori chiqqan. Bu qaror bilan paxta to'g'imachilik klasterlar faoliyatini tashkil etish tartibi to'g'risida nizom tasdiqlangan ekan. O'sha nizom va talabga kelib chiqib, shakllari, qanaqa shaklda tashkil etiladi. Qishloq xo'jaligi yer uchastkalarini ijaraga olgan holda paxta xom ashyosini yetishtirish, qishloq xo'jaligi yer uchastkalarini ijaraga olmasdan paxta xom ashyosini shartnoma asosida fermer xo'jaliklari va boshqa paxta xom ashyosi yetishtiruvchi xo'jalik subyektlaridan sotib olish, qishloq xo'jaligi va qishloq xo'jaligi yer uchastkalarini ijaraga olgan holda paxta xom ashyosini yetishtirish hamda paxta xom ashyosini yetishtiruvchilardan shartnoma asosida xom ashyosini sotib olish tartibida shaklda tashkil qilinar ekan. Undan keyin paxta to'qimachilik klasterlari bilan paxta xom ashyosi yetishtiruvchilarining o'zaro munosabatlari taraflarning manfaatlaridan kelib chiqqan holda paxta xom ashyosini yetishtirish va yetkazib berish bo'yicha qonunchilik hujjatlariga muvofiq tuziladigan shartnoma asosida amalga oshirilar ekan. Xo'p. Qanaqa tartibda tashkil etiladi? Paxta to'qimachilik klasteri O'zbekiston Respublikasida barcha hududlarda paxta xom ashyosini yetishtirish uchun mo'ljallangan yer uchastkalari negizida nizomning 3-chi bandida ko'rsatilgan shaklda, hozirgi sanab o'tgan uchta shaklda tashkil etiladi. To'qimachilik klasteri faoliyatini tashkil etish uchun talabgor ixtiyoriy ravishda har yili 10-sentyabrga qadar yagona idoraviy davlat xizmatlari portali orqali arizaga murojaat qilar ekan. Talabgor arizada to'qimachilik klasterini, paxta to'qimachilik klasterini shakli, paxta xom ashyosiga bo'lgan talabning hajmi va yer uchastkasi maydonlarini ko'rsatgan holda hujjat aniq hujjatlarni ilova qilinadi. Yer uchastkasini ijaraga olish istagini bildirgan holda aniq ko'rsatib, quyidagi hujjatlarni ilova qilar ekan. Birinchisi, talabgorning davlat ro'yxatidan o'tkazilganligini tasdiqlovchi hujjati, guvohnoma yoki ustavi hamda ta'sis shartnomasi agar mavjud bo'lsa nusxasi. Xo'p. Keyingisi, ikkinchisi, sohaga oid ishlab chiqarish quvvatlari mavjudligi to'g'risida ma'lumot. Ishlab chiqarish quvvatlari to'g'risidagi ma'lumot berilar ekan. Uchinchisi, paxta to'qimachilik klasteri faoliyati doirasi zarur bo'ladigan aktivlar to'g'risidagi ma'lumot. To'rtinchisi, talabgor tomonidan tasdiqlangan, shu jumladan quyidagilardan iborat biznes reja. Xomashyo, paxta xomashyosi yetishtirishdan boshlab uni tayyor mahsulot sifatida sotishgacha bo'lgan ishlab chiqarish jarayoni uzluksiz zanjirini, shu jumladan hamkorlik asosida tashkil etish, mexanizatsiya darajasi va ekinlar hosildorligini oshirish, resurs tejaydigan texnologiyalarni joriy etish, shu jumladan zamonaviy sug'orish usullaridan foydalanish, yerlarni unumdorligini, meliorasiya holatini yaxshilash, qishloq xo'jaligi yer uchastkalari ijaraga oluvchi talabgor uchun berilyapti bu narsa. Keyingi investitsiya loyihasi, shu jumladan ularni quvvatlari, moliyalashtirish manbalari, yaratiladigan ish o'rinlari hamda ekspert prognoz ko'rsatkichlari to'g'risida ma'lumot.
keyingisi o'sha qo'yilgan tanlovga qo'yilgan yer uchastkasi normativ qiymatini 2 barobardan ortiq miqdordagi pul mablag'lari depozitga qo'yilganligi haqidagi bank ma'lumotnomasi. Necha barobar? Yerda normativ qiymatini 2 barobardan ortiq. Ya'ni taqdim qilgan yerini qiymatini 2 barobardan ortig'ini o'sha bank hisob varag'iga qo'yilganligi to'g'risidagi ma'lumotni qo'yish kerak. Endi uni yerni narxini o'zini nimalari bor, qanaqa hisob-kitob chiqarish tartibi. Endi Davlat xizmatlari markazi yagonalik kredit davlat xizmatlari portali orqali onlayn vaqt rejimida talabgor tomonidan faxriy to'g'rimachi klasteri faoliyatini tashkil etish bo'yicha taqdim qilingan hujjatlarni ko'rib chiqish uchun tegishliga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyat hokimliklariga yuboradi. Tegishliga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi va viloyat hokimliklari yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali taqdim to'g'rimachi klaster faoliyatini tashkil etish bo'yicha yuborilgan arizani va unga ilova qilingan hujjatlarni to'liqligini 2 ish kunida ko'rib chiqadi. Ya'ni shu qanaqa hujjat talab qilinayotgan bo'lsa, o'sha hujjatlarni to'liqligini ko'rib chiqar ekan 2 kunlik muddatda. Talabgor to'g'rimachi mahsulotni ishlab chiqarish, ipkalar va trikotaj, mato, gazlama, tayyor tikuv, trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish, bo'yash, quvvatlarni kamida 2 bosqichda yo'lga qo'yiladi. O'zbekiston Respublikasi hududida ro'yxatdan o'tgan va faoliyat yuritayotgan tugatilish bosqichida emasligi, to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risida ish qo'zg'atilmaganligi va yomon kredit ta'rifiga ega emasligi hamda murojaat sanasida kredit, lizing, bank kafolati, akkreditiv va soliqlarni muddati o'tgan qarzdorligi mavjud emasligi o'rganiladi. Agar hujjatlar to'liq taqdim etilmagan taqdirda tegishliga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyat hokimliklari tomonidan talabgorga qonunchilik kamchiliklarini bartaraf etish uchun 5 ish kuni beriladi. Bunda shu muddat o'tgandan keyin talabgor tomonidan yetishmaydigan hujjatlar taqdim etilmagan taqdirda tegishliga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyat hokimliklari arizani qaytarishga haqli. Tegishliga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyat hokimliklari 5 ish kunida talabgor tomonidan mas'ul nizomda belgilangan talablarga muvofiq kamchiliklarni taqdim qilingan arizani hamda unga ilova qilingan hujjatlarni vazirlikka kelishish, ko'rib chiqish va klaster tashkil etish va tashkil etmaslik to'g'risida aniq xulosa olish uchun taqdim etadi. 5 ish kunida berilgan. Keyin vazirlik taqdim etilgan hujjatlarni 5 ish kuni ichida mazkur nizomda nazarda tutilgan asoslarga muvofiq o'rganib chiqadi hamda klaster tashkil etish yoki tashkil etmaslik to'g'risida tegishliga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyat hokimliklariga xabar yuboradi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi viloyat hokimliklari vazirlik taqdim etgan klaster tashkil etish to'g'risidagi xabarnomaga asosan 1 ish kuni ichida qaror qabul qiladi. Tartib shu ekan. Tartib shu. Endi bir narsani yana bilmoqchi edik. Bu masalan klaster deylik, ochdi, uni mashi narsalarni haqiqatdan to'liq bajargan yo bajarmaganligini biz uni ma'lumotlarini qastash bo'lib olsak bo'ladi. Masalan jurnalist sifatida yo o'sha maxsus muxbir sifatida. Davlat xizmatlari orqali ariza beriladi deyapti. Davlat xizmatlari hujjatni elektron jo'natadi. Ko'rib chiqilgandan keyingi o'sha viloyat hokimligi tomonidan ko'rib chiqilgandan keyingi xabarnoma viloyat hokimligi tomonidan yana fuqaroga yetkaziladi davlat xizmatlari orqali. Endi bu yerdagi epizodlar to'liq ma'lumotlar viloyat hokimligida bo'ladi. Viloyat hokimligidan olsa bo'ladi, demak. Kechirasiz, viloyat hokimligida bitta. Yana bir narsaga ozgina sal vaqtingiz olamiz, rahmatlar. Bir paytlar. Allachilik klasteri fermer xo'jaligi. Yo'q, mana yaypan, baraka, g'alla klaster. Shunaqasi bo'lgan ekan. Hozir buni biz sekin o'rgansak, endi bizga tushgan murojaatdan keyin bu yerda buni yuridik adres ko'rsatilganda shartnomada. Lekin o'sha yuridik adres ko'rsatilgan manziliga borib, mahalla raisi bilan gaplashsak, mani mahallamda bunaqa ko'cha ham, bunaqa uy ham yo'q. Yo'q dedi.
Menga mahalla MFI meniki Obodon ko'chasi degan ko'cha menda yo'q. Umuman unaqa ko'chaning o'zi yo'q. Yo'q, bunaqa ko'chaning o'zi yo'q. Adres noto'g'ri berib. Unaqa yurish, unaqa bir ko'z bo'yamachilik bilan, yolg'on ma'lumotlar bilan. Demak, shunaqa fikr shakllanib qotdi-da. Klaster ochish mumkin ekan-da. Yo'qida bunga qanaqa qilib qaror qabul qilinadi degan bir bizda savol bo'lganibdi-da. Masalan, shunaqa davlat xizmatlari markaziga borib, mana hozir qonunda ko'rsatilgan aniq qilib ko'rsatib qo'yilibdi, rahmat, o'qib berdingiz. O'sha hujjatlarni hammasini mana bu adresni bosib joy qilib ko'rsatib o'rgandik, yo'q manzilni qo'yib oldik. Umuman yo'q, mahalla raisi tasdiqlab turibdi. Mening mahallam to'g'ri, lekin menda unaqa ko'cha ham, unaqa raqamli uy ham yo'q. Turibdi. Kim bulushlar ko'zlamiz? Fuqaroyimmi? Fuqaroning o'zi ham yo'q. Qorayman ajdim. Unaqa odam ham yo'q, boshqa ham yo'q, hech nima yo'q. Achinarlisi mana davlat taldi yolg'on ma'lumot bilan, umuman yo'q bo'lgan adres bilan klaster tashkil etdi. Klaster tashkil qilinyapti. Yo'q adres bilan, yo'q unaqa yuridik manzil yo'q. Ya'ni eng qiziq bo'lgan joy bilasizmi? Fermerlarda da ustidan da'vo ariza kiritayapti. O'sha da'vo ariza kiritayotgan odamni yuridik manzili yoki yashash manzili bo'lishi lozimda, majbur. Manzil Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Bozor Yaypan MFI Obodon ko'chasi 133 uy deyapti. Hisob raqamini ham ko'rsatyapti. Bank ATB deyapti. Agrobank O'zbekiston filiali MFO 00533 deb ko'rsatyapti. Lekin aynan mana shu adres bunaqa joyda yo'qda. Bunaqa Obodon ko'chasi 133 uy yo'qda. Yaypan O'zbekiston tumanida yo'q. Endi da'vo ariza ham kiryapti sudga. Da'vorizani ham kiryapti. Da'vorizani ham qabul qilib olyapsiz. Aslida sud tekshirish kerak emasmi yuridik manzilni? Chaqiruv qog'oz jo'natadi. Telefon raqami bor desak, bu yerda telefon raqami yo'qda. Endi bizda shubha tug'ilyapti. Biz o'yladik boshida bunga chaqiruv qog'oz jo'natgan bo'lsa sud, ha? Chaqiruv qog'ozi bu adresga borgan bo'lsa, bu manzilda biroq yashamasa, bu fuqaroni qanday qilib sudga chaqirtirishdi? Sud kuni belgilangan, sudga kelgan. Qanday yo'l bilan sudga chaqirtirishgan? Telefon raqamini ko'rsatmagan. Bizni shubha tug'dirib qolmaydimi? Sudda va klaster o'zaro til biriktirib ish qilyapti degan tushuncha bo'lmaydimi fuqarolarimizda? Telefon raqami yo'q. Manzil yo'q. Qanday qilib topildi bu fuqaro? Qay yo'l bilan, qay tarzda sudga chaqirtirildi bu fuqaro? Demak, telefon raqami bordirki sudda. Oldindan til biriktirganki bo'lishi mumkin degan narsa bor-da. Fermerlarda mumkin deyapmiz-da biz, mumkin. Biz aniq shunaqa deb bermayapmiz, mumkinki fermerlarimizni nomaqbul yo'l bilan, nomaqbul dalil bilan, hujjatlar dalili bilan sudga beryapti. Ya'ni yo'q bu manzil. Nomaqbul dalillar ro'yxatiga kirmaydimi? Ya, dalil sifatida nomaqbul deyish qaysidir ma'noda dalil. Eng qizig'i fuqaro da'vo ariza kiritayotgan fuqaro aynan mana shu klasterda hech kim na ishchi bo'lib ishlagan, na ishchi bo'lib ishlaydi. Biz mehnat inspeksiyasiga, ya'ni mehnat va kambag'allikni qisqartirish bandlik boshqarmasiga zapros bergan paytimizda, so'rovnoma yuborgan paytimizda aynan mana shu da'vo ariza kiritayotgan Asadulloh Vahobov fermer, xo'jaligi palonchi pistonchiyev o'sha fuqarosi da'vo ariza kiritayotgan odam. Sudda kelib da'vogar bo'lib o'tayotgan odam ham bu firmada, u periodda ham, bu periodda mehnatga ma'lumot bermagan. Ya'ni ishlayapti deb mehnatga ma'lumot berishga majburmi? Majburmi? Kamiga nakladnoyga qo'l qo'yadi. Kamida nakladnoyga qo'l qo'yyapti. Umuman begona bo'lgan shaxs imzo chekyapti, sudga da'vo ariza kiritayapti. Umuman mehnatda aynan mana shu fermer xo'jaligida aynan o'sha da'vo ariza kiritayotgan odam, nakladnoyga qo'l qo'yayotgan odam mehnatda ma'lumoti yo'q. Shundaqa ham bo'lishi mumkinmi O'zbekistonda? Ya'ni mehnatdan qochish mumkinmi? Mehnat noqonuniy hisoblanadimi? Endi masalan ish beruvchi o'sha faoliyat, o'sha ishxonani rahbari o'zini xodimi bilan vazifalar taqsimoti degan narsa bor. Har bitta xodim ishni bajarayotganda, masalan, o'sha fermer xo'jaligining rahbari umumiy rahbarlikni amalga oshiradi.
Bu klaster. Mehnat ki. Uzur. Vazifeler tahsilatı tahsilengenden ki, yani eğer oşa hadımını, uzun hadımını işletiyorken bosa elbette büyürümü. İşe alışkınlık. İ, oşa vazife yüklüyorken bosa, oşa vazife yüklüyorken adam, vazifen beceriyorken adam, büyürümü işliyorken buluşkınlık. Büyürümü işleyebilirken. Bu oz ozdan mehnat o'sha siz aytgan bandlikda ro'yxatdan o'tgan 1% pensiyasini olayotgan 12% daromadini to'layotgan xodimsizlar deb o'tadi. Endi aytish kerak. Qarang endi sal ani qisqaroq javob qilsak anaqa tezroq ketamiz biz ham. Mana o'sha deylik buyruq chiqmagan. O'sha ya'ni o'sha mas'uliyat cheklangan jamiyatda klasterda hech kim bo'lib ishlamaydigan odam. Naqladnoyga qo'l qo'yish mumkin. Eski nagradnoyga qanaqa huquq bo'ladi? Eski nagradnoyga yangi periodda bo'lgan bo'lsa o'qiyalmaydi. Hozirgi siz savolingiz masalasida yo'q. Mumkin emas. Agar bu qonun buzilishi bo'lsa, albatta. Mana shunaqa qonun buzilishi bo'ladi klaster tarafdan, fermerlar juda jabr chekmoqda, biz hozir pul o'rganamiz, noqulib boramiz, xudo xolasa. Sud jarayonlarida ham qatnashamiz, qanchalik mustaqilligini ham ko'ramiz. To'g'rimi? Albatta. Fermerlar o'zidan-o'zi azoblanib, qiynalib, mana azoblanish kerak emas-da? Albatta. Yana bir narsaga oydinlik kiritmoqchi edik, shunda sizlar yordam bera olasizlarmi yo'qmi fermerlarga? Fermerlar kengashi o'zini buxgalteriga butun fermerlarni kulichini olib, ya'ni elektron imzolaydi. İmzon olib, o'zining buxgalteriga topshirilgan. Ya'ni buxgalter bitta bo'lgan, bu fermerlar buxgalter bo'lmagan. Dehqon endi dehqon. U urug'i kishi, qanaqa sifat olishi, qancha nima deydi, masalan, qo'ygan shu vazifani bajarishi tonnani. To'g'rimi? Uni o'ylaydi, u xushmas emas. U bilmaydi bu narsani. Buxgalter emas u. Buxgalter emas u. Endi fermerlar kengashi shunaqa kulish olib topshirasan buxgalterga degan. Buxgalter bularni klaster bilan fermer o'rtasidagi hujjatni buxgalter qo'lida yo'q keluvchi. Elektron tarzda tasdiqlab olgan. Bitta fermerdan umuman xabari ham bo'lmagan. Endi hozirgi sud jarayonlarida bitta hozir fermerimiz yutqizibdi. Aytayotdiki, o'sha buxgalter bosib olgan, imzo qo'yib olgan, elektron imzoni qo'yib olgan akt bizga hozir dalil bo'lib, sudda biz yutqizamiz deydi. Zarariga. Ha, fermer zarariga ishlayapti. Endi bu holatda hozir fermer ma'muriy sudga berib bu holatda qanaqadir bir fermerlarga yordam berish iloji bormi yoki klaster bo'lib bu yoqib bir tin ish qilmasdan hamma narsani qalbay kirib yutki turadi. Qanaqa bir yechimi bormi yo'qmi? Endi bunday narsa Jahongir aka qonunni bilmasa javobgarlikni ozod qilmaydi. Hech kim. To'g'ri. Bu to'g'ri. Lekin umumiy masalada ma'noda agar o'sha fermer o'zini faoliyatiga mas'uliyat bo'lganda bu nimani beryapti? Bu bilan nima ishlar qilishi mumkin degan savolni oldiga o'zini oldiga qo'yardi-da. Xo'p, shu kalit elektronik kulish bilan qanaqa ishlar amalga oshirilishi mumkin? Ertaga meni mahsulotim bir joyda meni roziligimsiz sotilib ketishi mumkin. Meni roziligimsiz yerda umuman boshqa odamga boshqa mahsulot ekib yuborish, masalan, boshqa turdagi mahsulot ekib yuborish
masalasi. Unda qisqasi o'zini zarar yetkazgan narsani qilib yuborish mumkin shu kalit bilan. Endi shuni bilib turib o'zi unga berganligi buni o'zini sovuqqonligi. Bilmagan bo'lsa-ku. Bilmagan bizga bermaydi-ku. Masalan, endi tushuntirish bu yerda ba fermerlar kengashi menimcha bunga vaziyat tushuntirgan, hamma narsa elektronlashgandan keyin qaragan bir kun bitta fermer dalada yuribdi. Belgilangan o'sha qilinish kerak bo'lgan ishni muddatida qilmayapti. Shunaqasidan keyin bitta buxgalteriga berib qo'yiladigan noqonuniy topshiriqni bergan, noqonuniy topshiriqqa hammasi boshimdan bosh og'rig'i ketsa bo'ldi deb o'zaro rozi bo'lgan. Endi bu temani o'sha iminni kalatga berilishi, u bilan tuzilgan shartnomani darsida aytilgan dalil sifatida sudda aytilgan narsani haqiqiy emas deb topish uchun ma'muriy sud ko'rib chiqish kerak. Ma'muriy sudga asosiy dalillarni keltirsin. Sud muhokamasini o'tkizsin. Sud muhokamasida agar dalillar yetarli bo'ladigan bo'lsa, belgilangan tartib buzilganligi isbotini topadigan bo'lsa, sud bekor qilib berishi mumkin. Endi bu isbotni bera olmaydigan bo'lsa, sud vaziyatga qaraydi. Endi sudni masalasini biz muhokama hozir mayli endi bitta fermer aloqasi desek, ikkita aloqasi, 10 ta, 20 ta, 70 ta fermerdan ham shu ahvol. 70 tasini ham ko'rishi bitta buxgalterda turib Bu tushunmaydi endi kompyuterda. Aytamanu, dehqon bu ketmonni tushunadi, yerni tushunadi, to'g'rimi? Urug' sifatini tushunadi. U kuruchi boshqa tushunmaydi, xuddi zerkandek. A bo'ldi, shunga bersak qutilarganimizni berib qo'ya qolgan. Endi buni tasdiqlab olgan o'zaro kengash bilan klaster. Endi o'rtada bular jabrdiyda bo'lib bo'lmagan narsaga mashina qilib bosh qotiribdi. Yana bir narsada boy aytishyaptiki 4 milyard pul kredit ko'rinishida davlat rahbari tomonidan ajratilgan ekan. Hurmatli prezidentimiz tomonidan. Lekin o'shani 1 so'mi ham bu klass aniqligi yetib kelmagan fermerlarga. Va'da berishgan, qilamiz deyishgan, xizmatni qidirishgan. Lekin fermerlarni mana bugun 4 tasi bilan gaplashgan bo'lsak, to'g'rilasin, har bir xil fikr. Bermadi. Kelgani yo'q dedi. Bir so'm pul o'g'imiz bizga. Bizga urug'i berish kerak, yerni sifatlash uchun o'g'itlar berish kerak. Bizdan talab qilish uchun. Vaqtida bu yer belgilangan vaqti bor buni ham. Masalan, ayni dori tepilgan vaqti bermasan, o'tib ketgandan keyin bersa, 2 marta xarajat bo'ladi. O'sha dorini 2 martadan sepish kerak-da, uni 1 martada Alay kasalni vaqtida davolasangiz dori bo'ladi-ku. Endi bu talablarning birontasini bajarmasdan turib, klaster fermerlardan haq talab qilishi bu umuman vijdonga ham ma'lumchi bir agar qonunga zid qonunga ham to'g'ri kelmaydi. Endi bu yerda shartnomaviy munosabat bu. Mayli, hamma qo'ying, u qanaqa tartibda shartnoma tuzgani o'zini yo'liga. Hozir bu klaster shartnomani bajarmadi deb turib fermer sudga beryapman. Fermer klasteri sudga bersin. U ham vaqtida bajarmaganligi uchun keltirilgan zararlarni ko'rsatib bersin. Oy berilgan foydani ko'rsatib bersin. Masalan, fermer nima? Dehqon suvga, o'sha yerga ekinni ekib turib, hosilni yetkazdirib, oborib berish kerak. Shartnomada yozilyapti. Misol uchun, urug'ni eng dolzarb, eng tozza, yaxshi urug' bilan ta'minlayman deyapti. Texnikang uchun yoqilg'i bilan beraman deyapti. Texnikang uchun zapas beraman deyapti. Yoki bo'lmasa suv muammosi bor joylar bor. Suvini o'zim yaqalab oborib, o'sha sen suvni pulini to'laysan, iste'moliga. Obora aniqligi bo'yicha oborib berish meni vazifamni bo'yniga olyapti. Vazifani bajarmagandan keyin bu fermerda ham o'zining yarasha huquqlari bo'ladi. U ham o'zining huquqini nimasini hisobini qilsin. Endi mana shunaqa taraflardan ular sal oqsoqlanayotgani uchun bizga murojaat qilishdi. Biz shu tuman, shu tumanni adliya qonunini yaxshi tushungan adliya boshqarmasi bor deb aytib keldik. Ya'ni biz endi bar huquqiy qaror yordam berishimiz vaqtimiz ham unga yetmasligi mumkin. Agar sizlardan bir iltimos qilsak, shu to'rtta fermerimiz kelsa, aynan hozir aytgan da'vo arizasini kiritishda amalga yordam berolasizmi? Yo'q, hech bo'lmasa yozib berishdami boshqalarga? Biz kim bo'lsa ham huquqiy yordam ko'rsatamiz. U ikkita tadbirkor o'rtasiga tushib qolsa-ku, boshqa bo'lsa ham, lekin manfaatidan uni yonida turib yordam bermaymiz. Yo'q, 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 yo'q. Endi aytaman, narsa mana hozir gapingizni oldim.
Bu tomondan klaster kelib, bu tomondan fermer kelsa, fermerga o'zining huquqini tushuntiramiz, o'zining qonuniy talabi bor bo'ladigan bo'lsa, o'sha qonuniy huquqlarini tushuntiramiz. Bu tomondan klasterga ham, fermerga ham bir xil. Ekologiya huquqini tushuntirishini beramiz. Bor masalasini ekoni, mana sud bor-da, endi odil, adolatli sudimiz bor. Doğru ko'rsatib bersin, isbotli bersin. Bu aytsin, men shartnomani muddatida bajarmaganligimga sababchi shu klasterda desin. Klaster qaysi epizodda bajarmaganligi uchun, qaysi shartnomani qaysi shartda bajarmaganligi uchun bu belgilangan hosilni vaqtida yetkazdirib bera olmadi yoki belgilangan tondan chiqarib bera olmadi degan masalasida bu ham o'zini vajini ko'rsatsin. Qarshi regress da'vo degan narsa bor-ku. To'g'ri. Xo'p, meni o'sha senga beriladigan tondan yetkazdirib bera olmaganligim nima sabab bo'ldi? Seni sovuqqonligin sabab bo'ldi. Mana buni asoslarini sen menga vaqtida salatgani bermading, vaqtida urug'ni toza urug'ni bermading. Sen bergan urug'ing masalan chiqmay qoldi. Men pulimga sotib boshqa ekdim. Betta yilda yutqizdirdim, kunda yutqizdirdim. Dehqonchilik mana qonuni bo'yicha 1 kunlik yoki 2 kunlik kechikish oxirida borib tondaga sabab bo'ladi degan narsalarni huquqiy asoslar, ilmiy asoslar bersin bu ham. Ana undan keyin ekov mana sud ko'rdi, senegalasini nizosini. Çünkü hazır hakikaten doğru. Şartnama turibdi, qonuniy shartnoma bor. Muddatida berilgan shartnomada ko'rsatilgan muddatlarda belgilangan hosilni topshirish masalasi agar o'sha mavzu o'sha temada bo'lib ketayotgan bo'lsa. Bu yerda ana shartnomada ketyaptiki, o'sha majburiyatli yuklamoqda ikkita tomonga bug'doy deyapti 2.5 tonna 21 gektar yerdan kelishilgan narxda fermer klasterga qilib berish kerak bo'ldi. Men talabnomada bu klaster ham ajoyib ekan bilmayman. Qatto o'qigan. Men talabnomadagi 2023-yilning hisobidan deyapti. 69 tonna 300 kilogram tonna bug'doy bermadi bizga. Men aytaman, shu nohotki shunga bir katta aql kerak, yo bir bilim kerak. 52.5 tonna bu shartnomada ko'rsatib turgan bo'lsa, bu qatdan o'tdi bu klaster, shunchalik noinsof bo'lib ketgan bu bular. 69.3 tonnani. Bu degani shartnoma shartlarini 11 tonna buzyapti. O'zi 11 tonna yana fermerni bo'yniga yuklamoqchi. O'zi hech qanaqa yordam ko'rsatmagan. Kamiga yana shartnomadan o'tib yana 11 tonna qo'yib sut tutmoqchi-da o'zi. Bu qanaqa klaster bu? Man faoliyat to'xtatdi uni, o'zbekiston hokimiyati rasman yetishdi. Xuzam hokimiyati faoliyat to'xtadi. O'zbekiston tumanida yer hech qanaqa buyruq olmadi, bermadi dedi. Bundan men xursand bo'ldim, to'g'risini aytsam. Men chin ma'noda xursand bo'ldim. Bunaqa deydan u 5 ta barmog'ini og'ziga tiqib ishlamasdan menga pul berasan degan odamda endi bunday olib qolasiz. Mana isbot turibdi qo'limizda. Nimasidan qo'rqishimiz kerak bunaqa fikr bildirishdan. Aka, sizdan bir iltimos bo'ladi. Fermerlar, o'z sizni mana shu tumaningizni fermerlari. Mana shu tumanda shu dehqonlar yaxshi hosil olib, yaxshi ishlasa, u boshqa tumandan shu klasterlar kelib, bularni xonavayron qilib ketmasa, mana shu tuman yaxshi bo'ladi. Mana shu tumanning aholisi nomga to'yadi, hamma narsa to'g'rimi? Mana shu tuman uchun xizmat qilyaptilar. Shunaqa aka, u klaster yaptı. Endi sizdan bitta iltimos, aka, shu to'rtta bizga murojaat qilgan shu fermerlarimiz kelishsa, o'sha o'zlarining haqqini tushuntirib hozirgidek bitta o'sha da'vo arizasini kiritish tartibini boshqasini yordam qilib olinglar. Ertaga sudga borganda ular ham hattoki da'vo ariza qarshi ariza berishni ham bilmaydida, tushunasizmi? Mana bu tushuntirdik biz sizlarga. To'g'rimi? To'g'ri. Endi tasavvur qiling, ariza yozishni ular qayerdan biladi? Ular dehqonda aka. Ha. Ular yerda qaysi paytda qancha urug' tashasang, qancha hosil olish masalasini biladi. Lekin bunaqangi narsani bilmaydi-da. Endi ana shu sodda odamni qarang, bizlar non yeyishimizga shular yordam beryapti-da. Endi biz ham shu g'olatlarga yordam beraylik. Bo'ldi aka, bizda hech qanaqa bu to'g'risida masala ham yo'q, muammo ham yo'q. Bizni eshigimiz doim kelgan inson uchun ochiq. Biz ochiq eshiklar siyosatini yuritamiz. Baraka toping. Kelgan odamga u huquqiy javobini beramiz. Haq bo'lsa haqsiz deymiz. Nohaq bo'ladigan bo'lsa uzr deymiz. Siz nohaqsiz. Hamma yoqda qonun bor.
devlet, yes devlet, devlet de kanunu işleydi ve o şu kanunu hem amel kıladı. Mecbur. Bu mecburi. Şimdi bundan aldığınız fikriyiz yani hoşumça, şu fermer güllese kolu da 50-60'da azası bir işe kadar. O şu 50-60'da azasını kanıtı ya. Şu azası o şu yetiştirgen pahtasını tiradı, o şu yenge yarışı pul topadı. Daromad topadı. Bana maşinaki... O şu kıyken bir hattı hareketinin arkasından hazır ayrı fermerlerimiz daha pahtanı gülünü tolanmayaptı. Şu klasterde bilen o orta diye nizamın arkasından. Şimdi kim cebir görüyordu? Fala cebir görüyordu. Biz bunun mutlaka karşımıza geldik. Rahman. O şu klasterde başıda çıkardım ama oraya mahrusam olurdu doğrusu diyeceğim. Ne ki? Şimdi firmerliği yordam veredigen teşkilatı var. Bu yordam veredigen. Abi bu hazır devlet rahbarının siyasetini çünmeyen halde. Bunu fakat pul işleş buna uğra bulu. Bundan firmerliği yordammez. Firmerler ne dedi? Yülüp pulunu alıp boy buluş maksatlı gereken de bunlar. Ama ayrımlar, hamasımız. Belki vardır içi de bize bilmeyen, biz de onunla işte otken yakışırlar. Şahin Eke, sizde kodtaki on rahmet, ilor savalizi yok mu? Yok oldu, rahmet. Sizde üç yaşı şey de ki bize normalizde. Değil mi oğlum, peki kirlisin. Şu dava alıcağını, şu alıcı yordan veriyle. 27. de su değil ki. Şevlerdi gibi yetişmeyi. Şahin su değil ki bize hıda kalısı gelip katlaşalımız. Sizden eğer imkan olsa vaktiniz olsa, tingloca sıfatlı bahsedeceğim. Ben başka yüzü tüman izi firmiyonu hakkı için. Dava alıcası gibi oradan vesile olsa ki, kodlaşırken bulardık. Ne kullak ya? Rahmet. Rahmet. Selamat. Yolda geçme bulayım. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Antikorrupsiya.